27 avgust 2026 yil, Xudo xolasa Oqdaryo Yangiqo'rg'on payshanba bozoridan video boshlamoqchimiz. Boshlaymiz. Nechi pul bo'ldi? 8 Pul ikkidan. Hammasi 8 millionda. Ha ha, 4 4 ta qo'zi 8 million. Urg'ochimi, erkakmi? Erkak. Urg'ochimi? 1,5 milliondan. Erkakmi, urg'ochimi? Ikkovi 1,5 ha? 6 million 850 ming bo'libdi o'sha sigir. 6 million. Nechi pul baraka bo'ldi aka? Sotiladi, olib sotarlar vaqt. Sotiladi dedi. Aka nechi pul baraka bo'ldi? 65 yarim. 65 yarimga baraka bo'ldi. O juda tez o'tib ketyapti. Aka nechi pul baraka bo'ldi? Eshitmadim. Nechi pul baraka bo'ldi aka? Qancha deding? Eshitmadim. 15 millionga baraka bo'ldi. Bebola. Aka nechi pul baraka bo'ldi? 25 million 300. 25 million 300 ming. Bolasi urg'och ekan. Ertalabdan baraka bo'layotgan mollar ko'p. Oho, bozorni qarasa, tumanat odam. Kalla siqishga joyi yo'q. Nechi pul so'ralyapti ekan aka shu? 20 million? Birinchi bola 21 birinchi bolasimi ekan? 21 so'ralyapti. Birinchi bolasi ekan. Savdo bo'lyapti. Yaxshi mol lekin. Aka? Ha, savdo ko'ryapman. Necha? 25 dedimi? 25 mi? Aytmadi. Sigir nechi pul bo'ldi? Bir qo'tan bo'lsa. Uchala sigir ham sizdanmi aka? Uchala sigir ham sizdanmi? Nechi puldan deyapsiz? Narxlarni. 36, 35, 33 ha? Nechinchi bolasi aka? Ikkinchi, birinchi. Ikkinchi? Bunisi ikkinchi. Aha, buchi? Birinchi bolalar ekan. Ikkinchi bilan birinchi bolalar ekan. Bu bolalar ekan. Uzunroq ishladi, uzunroq ishladi. Yosh bolalar ekan. Jinlar ham olmaz. Aka bozor nechi so'ra aka? Sir bo'lmasa. Ha? Qaysini? Sir bo'lmasa aytavering bir boshdan o'zi. 393 million so'rayapti. 393 million so'm bitta joyda. Bolachalari. Nomer qoldiramizmi aka? Qilamiz. Shart emasmi? Ha, mayli, barakasini bersin aka. Aka sigir nechi pul deyapsiz? Sigirda. Narxi bilsak bo'ladimi? Ha? 40 kam. Bozor nechi so'ra aka? Sizni olganmi? Molni olsam mayli aka. YouTube uchun. Endi narx-navoni biladi-da, YouTube'da ko'radi. 35 so'radi. Bolasi nima? Novvoschami? Yo'q. Urg'ochi. Nechta suti bor aka? 10 ta. 10 ta, 35 so'rabdi. Bo'ylari shu biri 40lar plus bor. Nomer qoldirmaymizmi? Nomer shart emasmi? Mayli aka, bozoringiz bersin. Mana shu bolasi. Endi ertalab sigirni sog'iga o'xshaydi, jelindan suti yo'q lekin. Aka, shu mol nechi pul deyilyapti? Bir narxini bilsak bo'ladimi? Nechi pul so'rayapti bozor aka? 40 42. Bu zoti nima? Semental. Semental, toza semental ha? Uzoqdan bir video qilib. 50 deyilyapti ekan, 40 42 so'raldi. Aka, nechta suti bor? Nechta? 20 ta. Bolasi yo'qmi? Bebola ekan. 1,5 plus 1.60lar ham bor u. Kameraga chiqmayapti, kichkinardirakchi. Endi bir qilib olamanda kamerani. Ja 0.5 qilib qo'ysak kichkina ko'rinib qoladi-da mollar ham. Simental tozasi dedi. Aka qiziqqanlar bo'lsa nomer qoldirmaysizmi? YouTube'ga ayting. 93lik 837 837 4.8 4.8. Manzil qayda aka? Payariq. Payariq. Chelak. Tog'a yurt ekan. Mayli aka, bozor bersin. Nechi pul deyapsiz aka? 50. Bozor nechi so'ra? 34 so'radi. Bolasi 39 ha? Bolasi nima? Birinchi bolasi. Nechta suti bor aka? 20 litr. Zoti nima? Zoti. Nima dedingiz? Ey, ishda Eston ha? Eston deyapti zoti. Bu ham baland, sal ariqroq ekanda, lekin 1.5 dan ziyodda. 39 so'raldi. Ekran kichkinartirib ko'rasiz. Aka qiziqqanlar bo'lsa nomer qoldirasizmi? 93lik 352 352 65 08 65 08 ha? Manzil qayda aka? Kattaqo'rg'on. Kattaqo'rg'on. Ha, mayli aka, bozoringiz bo'lsin. Navoz 26. 26 millionga baraka bo'ldi mana shu Navozimiz. Baraka bo'lgan mollar ko'rsam darrov so'rab olaman-da, necha pulga baraka bo'lgan bilay deb. Zotlar mollar bor ekan endi, zotlar katta mollarga qiziqayotganlardan ham bo'lsa deb videoga olaman. Adresga like bosib qo'ysa. Aka shu mol narxini bilsak bo'larmikan aka? Aka necha pul baraka bo'ldi? 25 million dedim, adashmasam. Necha pul baraka bo'ldi aka? 30 millionga. 30 millionga baraka bo'ldi. Ha? 30 millionga baraka bo'ldi, tushdi sigirmas. Aka baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldimi? Necha? Bir 130 million. Ha, shu 3 tami, 4 ta molimiz 130 millionga baraka bo'ldi. 4 talasi. Bo'ldi? Habib. Necha pul baraka bo'ldi aka? 20 million. 20 millionga. İyi bo'ldi. Aha. 3 oylik bo'g'oz, ha? Necha pul so'rayapti aka bozor? Siz necha pul deyapsiz? 30 milliondanmi? Buni 45, buni 30 million, ha? Necha pul so'ra aka bozor? 36 36 yarim. Qaysini so'ra? Olani, ha? Qorani-chi, qoraga narxi qilmami? 23 25. Ekran kichkinartirik. 36 yarim so'rabdi. 28 kunlik bo'g'oz deyapti. Bunisi 3 oylik bo'g'oz ekan. 3 oylik bo'g'oz ekan. Bo'g'oz molga qiziqadigan. Ekran kichkinartirib ko'rsatyapman. Yosh mol ekan olaman. Aka qiziqqanlar nomer qoldirmaysizmi boboda? Mayli aka, bozoringiz bersin. Aka Navoz necha pul deyapsiz? Bir narxini bilib o'tkazsak bo'ladimi? 33 deyapti. Bozor necha so'ra aka? 29 yarim. 29 dehqonchilikmi aka? Olganmiz tirikchilik. Ha, tirikchilik ha. 29 yarim so'radi ha. 29 yarim so'radi. Ekran kichkinartirib ko'rsating. Orqa betda odam bor ekanda, orqa betda olam deyapman. Qiz YouTube'da Najmiddinimiz. Qiziqqanlarga nomer qoldirmaysizmi aka? Yo'q, hech narsa. Mayli aka, bozoringiz bersin. Katta rahmat. Katta Navoz bozorida janjal ketdi. Bir-birini ustidan irg'ib beraveradi shu Navozlar. Navoz bozorida yurishga odam qo'rqadi-da. Shoxlaveradi, turtveradi, bir-birini ustidan irg'ib beradi. Borasiz o'sa bo'lar. Aka narxini bilsak bo'ladimi? Bozor necha so'ra? 30. 30 so'rayapti, 34 deyapti degan. Ekran kichkinartiramiz, mana shu Navozimiz. Nomer qoldirmaymiz aka? Nomer? Shart emasmi? Mayli. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Kim novvoslar narxini bilib o'tkazsak bo'ladimi? Novvoslar narxini bilib o'tkazsak bo'ladimi aka? Ikkala bitta donasi. Ikkovini 50. Bozorda necha so'ra aka? 45 qilyapti. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi aka? Dehqonchilik ekan. Ikkalasini 50 deyapti ikkita ola navosi. Orqasi o'tilmayapti, navos bor, qo'rqyapman rosti. Deb berishga, shoxlab berishga ma'ni tirikchilik navoslari. Ekran kichkina qilib ko'rsatgan. Nomer shart emasmi? Nomer qoldirmaymiz a? Nomer shart emasmi? Mayli aka, bozor. 15 ga so'raldi. Bo'g'oz ekan. 15 millionga so'raldi shu bo'g'oz sigir. Obsotarlar tomonidan adashmasam. Necha pul so'rayapti aka? 13 so'rayapti. Mang, chegini ham o'tmang. 13 so'rayapti. Mana shu tadachamiz. Urg'ochi. Aka, tonacha necha pul deyapsiz? Tonacha 11 kami bor deyapmiz. Bozor necha qildi aka? Bozor 10 so'rayapti. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Chiroyli tonacha ekan. O'ylar shu 90 tagida bor. Chiroyli tonacha ekan. Aka, tonachalar necha pul deyapsiz aka? 13 15 ha? Bozor necha so'ra aka bozor? 11 11 yarim. Uni 13 dan o'tib berdi ya. 12 700 12 yarim. 11 11 yarim 13 dan o'tib ber debdi. 12 700 dan so'raldi. Chiroyli tonachalarimiz. Qani bitta ko'rakchi orqadan. Hozir qarasamiz aka. Yaxshi. 13 deyapsiz? Bozor necha so'ra aka? 11 million 400, 11 million 500 so'radi. YouTube'ga nomer qoldirmaymizmi? Ayting. 93lik 347 89 79. 89 79 ha, mana shu qora tonacha. 25 soat ishlaydi. Narxi ikkovi ham meniki aka. Maydalari ham mendan. Qaysi? Yana qaysilar? Mana shularmi? Ha. Ularning narxlarini aytib o'tib keting. Necha pul so'rab bozor? Necha pul dedingiz? Mana shuni 11 so'rayapti aka. 11 so'radi. Sizlar necha pul deyapsizlar? Bizlar ham 13 deyapmiz. 12 kami bor aka maydacha. 12 kami. Unisi 9.5 so'ralyapti. Yana nechta desa topib berilar ekan. Mayda mol lekin katta mol emas. Ha, ha. Faqat urg'ochilarmi, novvoscha farqi? Novvoscha ham bor. Novvoscha, tonacha farqi yo'q, ha? Katta mol yo'q lekin. Katta mol yo'q ekan. Aka, bu ikkoviga nomer qoldirmaymizmi? Mayli aka, bozoringiz bersin. Necha pul baraka bo'pti shu tonacha? 13 million 300. Zo'r tonacha ekan lekin. 13 million 300 ga urg'och. 26 million, 26 millionga baraka bo'ldi. Ha, bolasi navoz ekan. Navoz zo'r ekan. Ha, bo'ldi. Mana chiqardilar, telefon berdi. Azak kirdi. Kallamam ishlamay qoldi. 26 baraka bo'ldimi aka? Nechiga dedingiz baraka? 29 million debdi o'zlari. 29 millionga baraka bo'ldi. Aytdim, ozroq arzonroq dedim, men ham katta mol dedim. Sal xato eshitib qo'yibsiz. Aka, necha pul baraka bo'ldi? 19 millionga baraka. O. Tezlikda o'tib ketib so'ralmay qoldim tonachalar. Aka, tonachalar necha pul bo'ldi? Aytmadi. Necha pul baraka bo'pti shu mol aka? Qaysi? Bu birinchisimi, ikkinchisimi? Narisimi? Ha, unisini ko'rmay qoldik-da, katta molni. Aka nechi pul baraka bo'ldi shu sigir? 5000. Bolasi ham bor ekan. Ya bir necha marta so'radim aytmayapti. 3,5. 3,5 bilan qo'chqorcha ya? Qo'chqorcha 3,5 bilan baraka. Qo'chqorchami bu? Qo'chqorcha yo'q. Ya ona bola qo'y nechi pul bo'ldi? Qo'y nechi pul bo'ldi ona bola? Aytmadi. Buzov nechi pul bo'libdi buzov aka? Nechi pul deydi? Eshitdingizmi? Aka qo'chqor nechi pul bo'ldi aka? Nechi pul bo'ldi? 11. 11 million. Ikkalasimi? Ikkalasi 11 million bo'libdi. Katta qo'chqorlar ekan. Ha? Sovliq. Urg'ochi ekan lekin urg'ochimi? Qo'chqorday turibdi-da. Yakkami aka? O'zimi? Yakka o'zimi? Sotib oldik. Sotib oldingmi? Nechi pul bo'ldi? 15,5. 15,5 ga ikkita buzoqmi? Ikkita buzoq mana shu 15,5 million bo'libdi. Aka ona bola mol 20 ga? 20 million bo'libdi. Aka nechi pul deyapsiz bu katta qo'chqorni? Bozor nechi so'ra aka? Har xil so'rayapti aka. Baland so'ragan nechi pul so'ra? 11 million. Katta gigant ekan, sal uzunroqdan olmasa siqmayapti. Ekran kichkinartirib tiray. 70 santimetrlar bor u. Bozorda ajralib turibdi-da katta qo'chqor bu. Nechi pul baraka bo'pti aka? Aytmadi. Nasllikka-da bu aka? Shunday ya. Nomer qoldirmaymizmi? Nomer YouTube'ga 93lik. 93lik 848 848 88 88 22. 22. Manzil qayda aka? Al-Buxoriy. Al-Buxoriy, Payariq. Payariqdan aka. Mayli aka, bozoringiz bersin. Bu nimadan chiqadi? YouTube Najmiddin o'z. Odam ko'pligidan hech video ololmayapman. Aka nechi pul so'ralyapti shu katta qo'chqor? Katta qo'chqor 9 million. 9 million so'ralyapti, ha? Siz nechi pul deyapsiz aka? 12 deyapti. 12. Zo'r ekan qo'chqor. Baraka bo'lmadi hali? Yo'q, yo'q. Baraka bo'lmayapti. 9 millionga. Ne so'rayapsiz? Tepaga 48. Yo'q, Ha? Urg'ochimi? Urg'ochi. 48. Siz nechi pul deyapsiz aka? Men 4 million. 48 qildi. Siz nechi pul deyapsiz? 4 million. 4ga so'rayapti. Narga. Mana bundan 4 million. Bebola ya? Bebola. Yaxshilar. Boshqa Qo'zilar? 3 milliondan aka. Eshiklar nechi puldan aka uloqchalar aka? Uloqchalar nechi puldan aka? 3 milliondan ona bola ona bola. Ona bola ona bola 3 milliondan ha? Bozor nechi so'radi aka? Bozor har xil. Balanti nechi so'radi? 46 45 so'rayapti. Bir joyga. Bir joyga ha. 46 45 so'ralyapti bir joyga. 23 dan so'rayapti-da. 23 million so'rayapti. 2 million 300 mingdan ha? 4 million 600 so'rayapti bir joyga. Ataylab echkilar izlab keldim, molni oldim, qo'yni oldim, bu yerga echkilarga qiz aytganda bor. Najmiddin o'z YouTube'ga. Nomer qoldirmaymizmi aka? Mayli aka, bozoringiz bersin. Aka narxini bilsak bo'ladimi? Mana shu yigitni ham oldi. Nimaga? Nechi pul deyapsiz aka? 6 million, 6 million. Danmi? 5 million so'rayapti, 6 million aytilishi. Ikkalasimi? Ikkalasi. Ha, ikkalasi 6 million so'ralyapti, 6 million deyilyapti, 5 million so'ralyapti. Ey, zot, ey. Bu zoti boshqa, zoti boshqacha aka. Nima zoti? Zotini bilmayman men o'zim ham. Zotini bilmas ekan, lekin vaqt hech 5 million so'ralaydi ikkalasi. Ikkalasi urg'ochi. Takalar yo'qmikan takalar? Ha, ha, Mana taka taka. Nechi pul deyapsizlar takani aka? Kelishtiramiz. Ha, ketyapti. 6 dedim, kami bor, kelishtiramiz. Nechi pul so'rab bozor? Rossiyskiy man Belarus. Belarus, Ularni. Bozor nechi so'ra aka bozor? Oyoqlarini ko'ring. Bozor, Bozor so'ragan yo'q hali. So'ramadi hali. Ha, bo'ldi, bo'ldi aka. Oyoqni qarang, oyoqni. O'zimni echkilarimga qo'yib oldim. Aha. Endi sotyapsiz. Sotaman, o'rniga boshqa olib keldim. Ha, ha. Nomer qoldiramizmi YouTube'ga? Nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 90lik 468 468 58 58 86. Manzil qayda aka? Payariq. Payariq. Karim markaz. Payariq Kalmaks, aha. Mayli aka, bozoringiz bersin. Fazliddinxon. Aha, bo'ldi aka. O'zingizni ham olib qo'yinmi? Yo'q. Mana shu akamizdan, Karl Marksdan ekan, Payariqdan. Salom aytib qo'ying endi tanish bilishlarga. Obuna bo'lib qo'ying deng. Mayli, sog' bo'ling aka. Nechi pul deyapsizlar aka, bir narxini bilib. Ha? Nechi pulga baraka bo'ldi? Nechi pul baraka bo'ldi aka? Mana egalar so'rama. Ha? 3,5 million so'm, 3,5 million. Uchalasimi? Sotildi. Nechiga? Ha, nechi sotdi? Menikimi? Yo'q, bunday Turibdi hali shu yerda edi. Uchalasi 3,5 bo'ldimi aka? Ha, ha, 3,5 million. Ha, barakasi bersin. 3 ta echki 3,5 million bo'libdi. Zo'r bo'libdi lekin. Bittalar bozorgida 1,5 milliondan kutdim deyapti. Bular undan kattaroq yana 3 ta. Nechi puldan bo'ldimi qo'ylar baraka? Nechi puldan baraka bo'ldi? Terilgan. Nechi puldan, nechi pulga oldi? Tuyuq suyuq 5 milliondan mana shu qo'ylar. O, bozorda chiqdi. 20 taday qo'y bor u. Barakasi bersin aka. Tuyuq suyuq 5 milliondan bo'ldi deyapti. Rosa katta qo'chqorlar mana. Mana shu qo'ylar. Terib olingan ekan endi. Bittasi narxini endi qilib aytaman. Nechi pulda bo'ldi bu qo'zi? 3 millionga. Barakasi bersin. Qo'ylar nechi puldan baraka bo'ldi aka? 14 million 300 bo'ldi uchovi. Uchalasi 14 million 300, ha? Qo'chqormi? Sovliq bor. Sovliqmi? Yaxshi ekan. Barakasi bersin aka. Hali yaxshilab video olay.